iPhone telefonlarimiz modellara bo'lingandek, Avatar mashinalarimiz ham modellara bo'linadi. Avatar 06 dan Avatar 12 gacha. Qisqacha обзор ni ko'rib chiqamiz. Avatarni modelini kim chizganini bilasizlarmi? Hamma yaqin BMWni chizgan odam chizgan ekan. Ijashdim. Bu mashinamiz o'ta erinchaklovchi. Bir knopkada eshik ochilib turibdi, maqanglar. Mindingizda eshikni bir marta fisht etasizlar. O'zi beklanadi. Nima deydi, og'alar? Mashinamizga e'tibor etgan bo'lsangizlar, стойка sini qaranglar. Qop-qora ishlangan, pasi oq. Mashinamizda 5 xil rangi bor. Oqi, мокрый si, qorasi, pushti ranglar ham bor, keyin фиолетовый, qizil ranglar ham bor. Salonni ortiqcha tariflab o'tirish kerakmi? Yo'q, funksiyani o'zi yo'q. Hamma funksiyalar qo'yilgan. Elektromobil gibridlarga kerak bo'ladigan narsalar. Bu oq rang bo'ladi, xohlovchilar uchun qora rang ham bor. Bu xonavirondan beri elektron nima qaranglar, og'alar, hammasi knopkalar ochib beklanadi. Ayniqsa mana eng yaqin nima qaranglar, farlarni qaranglar, uzuncha brilliant ishlangan. Ayniqsa stop chiroqlar nima qaranglar. Videoni qaranglar, boshqacha turadi svetoforda turgan vaqtida. Logolar ham indab yonib berib turadi, nima qaranglar, gechdan normal bilan bilish uchun Avatar logosi yonib turadi. O'zini заводской, nima qaranglar, body kitlar ham bor. Umuman наворот shart emas, bir dona тонировка urasizlar mashina, bo'ldi. Orqa лобовой yo'q. Полный panorama kirishi orqaga ochilgan. Ha, lidarlardan kelsak, ikki dona lidar bor. Birisi orqada, birisi oldinda. 24 dona kolonkasi bor. O'zini усилитель lari, subwooferlari ish qilib, yo'q, funksiya o'zi yo'q, og'alar. Hop, eshitdingizlarmi? Пневмоподвеска lar ham bor yana. Mashinamizni sportga qo'ysangiz, pnevmosi avtomatik cho'kib beradi. Komfortga qo'ysangiz, diklanadi пневмоподвеска si. Orqalari ham keng, зарядчик larni beramiz. Ish qilib bedavajlari. Bilaman, уже hamma bahosini qiziqdi bu mashinamizni. Avatar 06 ni bahosini 633 million so'm deb qo'yib qo'yibmiz. Bemalol avtosalonimizga kelib sotib olsangizlar bo'ladi. Naqd pul olgan odamlarga скидка si ham bor. 50 milliondan ziyod ish qilib скидка larni ham qaytib beramiz. Xohlovchilar uchun 2 yil o'zini pulini bo'lib to'lasangizlar ham bo'ladi. Xohlasangizlar 1 yildan 5 yil avtokredit yotmasangizlar ham bo'ladi. Oldlaringizga birlamchi kredit bo'lib chiqadi. 3 yil garantiyalarni beramiz. Oldlaringizga соцсправка ni yozib beramiz. Ish qilib chiroyli qilib bonuslar bilan qo'shib taxlab beramiz. Hammangizni Changyurgan avtosalonida kutib qolamiz. Hamma uchun zo'r qimmatbaho mashinalar nasib etsin.